O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 99-sonli respublikada ishlab chiqarishni rivojlantirish va sanoat kooperatsiyasini kengaytirishning samarali tizimini yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash va respublika sanoat korxonalari orasida kooperatsiya aloqalarini yanada kengaytirish maqsadida Olmaliq kon-metallurgiya kombinatiga O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi boshqarma va sanoat korxonalari rahbarlari va mutaxassislar buyurishdi. Dastlab kombinat boshqaruv raisining transport va logistika bo'yicha o'rinbosari Rustambek Sanaqulov hamda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati sanoat faoliyatini tashkil etish va nazorati boshqarmasi boshlig'i, Toshkent mexanika zavodi aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi hamda Toshkent yo'lovchi vagonlarini qurish va ta'mirlash zavodi aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi, O'z temir yo'l mashtamir unitar korxonasi bosh direktori va quyuv mexanika zavodi shoba korxonasi direktori, Andijon mexanika zavodi shoba korxonasi direktorlari ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuvda shuningdek har ikki tomon o'rtasida o'zaro hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yish, mahalliylashtirish dasturi asosida mahsulotlar ishlab chiqarishni tashkil etish masalalari bo'yicha muzokaralar olib borildi. Unga ko'ra, ushbu korxonalar ko'magida 80 dan oshiq Rossiya va Ukraina davlatlaridan keladigan detallarni mahalliylashtirish imkoni mavjud. Bu esa valyuta mablag'larining tejalishini ta'minlaydi. Asosiy masala kooperatsiya asosida mahalliylashtirilgan detallar ishlab chiqarish, jumladan bizning korxonamizga taalluqli bo'lgan detallar ishlab chiqarish hozir prezentatsiya o'tkazishda haqiqatan biz oldimizda ishlar ko'p ekan. Ko'p narsani korxonalar tomonidan ishlab chiqarish imkoniyatini borligini biz hozir prezentatsiyada ko'rdik. Bizga qanday detallar qanaqa hajmda ketishi to'g'risida axborotlar beramiz va shu asosida tarmoq jadvalini ishlab chiqaramiz. Shunga asosan bizda Yangi mahsulotlar import o'rnini bosadigan mahsulotlarni O'zbekiston ichidan olishga imkoniyatimiz paydo bo'ladi. Eng asosiysi bizga shu protsess buzilmay, kombinati faoliyatiga, ishlab chiqarish faoliyatiga hech qanday salbiy ta'sir qilmaydi. Uchrashuvda kooperatsiya asosida mahalliylashtirilgan mahsulotlar yetkazib berish masalalari muhokama qilinib, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi korxonalar tomonidan ishlab chiqariladigan mahsulotlar taqdimoti o'tkazildi. Bir so'z bilan aytganda, kombinat hamda mazkur korxonalar hamkorligida import o'rnini bosadigan ko'plab mahsulotlarni ishlab chiqarish tashkil etiladi. Mehmonlar tashrif davomida texnologik transport boshqarmasida bo'lishib, avtogigantlarga kerakli ehtiyot qismlari bilan tanishishdi. Keyingi tashrif Qalmoqqir kon boshqarmasiga bo'ldi. Dastlabki kelishuvlarga ko'ra, har ikki tomon o'rtasida o'zaro hamkorlik aloqalariga doir hujjat imzolanib, tarmoq jadvali tuziladi. Shuningdek, zarur bo'lgan ehtiyot qismlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi.